bugngi darsimizda funksiyalar haqida ma'lumotlarga ge ega bo'lamiz ha albatta bundan oldin ham funksiyalar haqida juda ham ko'p gaplashganmiz turli xildagi funksiyalarni turli xildagi vazifalar uchun shu vaqtgacha ishlatib keldik lekin aynan funksiya o'zi nima va funksiyalar nega kerak va funksiyalarni qanday yaratish mumkin va ulardan qanday foydalanish mumkin bu haqida esa hech qanday ma'lumotga ge ega emasmiz ayni vaqt keldi funksiyalar bilan tanishib chiqishni keling endi funksiyalar paythonda qanday ishni amalga oshirishiga qisqacha to'xtalamiz bizda quyidagicha uchta list bor names list numbers list va words list mana shu uchta listimizni nechta ichida ma'lumot bor ekanligini hisoblab chiqishimiz kerak bu vaziyatda albatta biz for siklidan foydalangan holatda mana birinchi names list hajmini aniqlashga e'tibor bersangiz bu yerda hajmni hisoblab borish uchun name elements count o'zgaruvchisi nol qiymatlan yaratilyapti va shundan so'ng for orqali har bir elementlar ochib chiqilyapti va name elements countga bir qo'shib borilyapti va eng oxirida name elements count ya'ni names list nechta elementdan iborat ekanligi hisoblanilmoqda ekranga chiqarilmoqda to'g'rirog'i list va words listda ham xuddi shunday holat uchala kodimiz ham yırda, listini, xacbini, anıklaş, vazifası, bir xil ishni amalga oshirmoqda bu yerda mana shu uchala listni hajmini aniqlash vazifasi amalga oshirib beriladi endi e'tibor qiladigan bo'lsak oddiygina len funksiyasi orqali bu ishni juda ham osonlik bilan amalga oshirish mumkin shunchaki len funksiyasi ichiga listni kirgizib yuboring va sizga nechta ma'lumotdan ya'ni elementdan iborat ekanligini aytib beradi umuman olganda len funksiyasi bizda yozib tayyorlab qo'yilgan funksiya hisoblanadi bir necha bor foydalanishimiz uchun ushbu funksiya mo'ljallangan kelingki biz shu vaqtgacha len funksiyasidan o'n yoki o'n besh martacha foydalangan bo'lsak bizdan tashqari yana yuzlab minglab millionlab python dasturchilari ushbu funksiyadan foydalanib kelishmoqda va python dasturchilarining hayotini bir muncha yengillashtirib bermoqda ushbu len funksiyasi agarda len funksiyasi bo'lmaganda edi biz mana bu yerda ko'rsatilgan kür, holatdagi kabi har bir elementlarni sikl orqali ochib va elementlarni birma bir sanab chiqishga majbur bo'lar edik umuman olganda len funksiyasining ichida xuddi shu ish amalga oshiriladi faqatgina biz buni ko'rmaymiz shunchaki u yozib qo'yilgan bitta boshqa joyda faylda va biz ushbu funksiyadan shunchaki len so'zidan so'ng skobka ichiga kerakli listni jo'natib yuboramiz va kerakli qiymatni olamiz xolos va orqa fonda bo'lib o'tadigan ishdan bizni umuman xabarimiz yo'q mana endi ayni vaqt keldi biz ham tayyor qandaydir ishlarni bajarishga mo'ljallangan qandaydir funksiyalarni yoza olamiz va ushbu funksiyalarni foydalanish uchun tayyorlab qo'yamiz keling bunga misol qilib birdan o'ngacha bo'lgan raqamlar yig'indisini hisoblaydigan yoki o'ndan yigirmagacha raqamlar yig'indisini hisoblaydigan yoki bo'lmasa yigirmadan o'ttizgacha yoki bo'lmasa o'ttizdan qirqgacha raqamlar yig'indisini hisoblaydigan dasturlar tuzishimiz mumkin bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsak birdan o'ngacha ön o'ndan yigirmagacha faqatgina boshlanishidan tugashigacha bo'lgan raqamlar o'zgarmoqda lekin natija hammasida deyarli bir xil hisoblaniladi boshlang'ich qiymat renjning ichiga yuboriladi va tugash qiymat ham ko'rsatiladi mana qizil kvadratlarning ichida ko'rsatilgan birinchi birdan o'ngacha raqamlar yig'indisini hisoblashga e'tibor beramiz renjning ichiga start stop va stop kirgizib yuborilgan va shundan so'ng bizga natijani orqaga qaytarib beryapti o'ndan yigirmagacha raqamlar yig'indisi aniqlanishida ham xuddi shunday yigirmadan o'ttizgacha ham xuddi shunday o'ttizdan qirqqacha ham xuddi shunday endi biz ushbu funksionallikni ya'ni ushbu ma'lum bir ishni bajaradigan kodimizni alohida bitta funksiyaga olib boshqa joyda saqlab aynan ushbu funksiyadan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin va albatta bu bu ishni qilish orqali biz bir birmuncha paytonning xotirasidan joyni tejaymiz mana masalan e'tibor qiling bu yerda rezult o'zgaruvchisi 4 marta qayta qayta nol qiymat bilan yaratilyapti va undan so'ng sikl aylanishi davomida qandaydir qiymatlarni olyapti va eng oxirida bizga rezultning qiymatini qaytarib beryapti aynan shunday holat bo'lmasligi uchun xotirani keraksiz ma'lumotlar bilan to'ldirmaslik uchun barcha holatlar uchun bitta funksiya yaratamiz birdan o'ngacha faqatgina mana shu qaysidan qaysigacha ekanligini ma'lumotni kirgizib yuboramiz va funksiyaning o'zi bizga barcha kerakli ma'lumotlarni tayyorlab beradi yoki o'ndan yigirmagachani kirgizib yuboradigan bo'lsak bu vaziyatda ham funksiya bizga ma'lum bir ishni bajarib beradi bu funksiyalarimizga birinchi misolimiz edi yana bir misol bilan funksiyani yanada tushunarliroq qiladigan bo'lsam kelingki bizda saytga kirish vaqtida login va parolni tekshirib ko'radigan qandaydir funksiyamiz bor foydalanuvchi o'zining shaxsiy logini va parolini bizga jo'natadi biz agarda login va parol tizim administratorlarining ichida bo'ladigan bo'lsa ha kirishing mumkin bizning sistemaga degan javobni qaytarishimiz kerak agarda login yoki parolda aqalli bitta harf yoki bitta son bitta belgida xatolikka yo'l qo'yiladigan bo'lsa bu vaziyatda biz albatta sen bizning tizimimizga kira olmaysan degan yozuvni orqaga qaytarishimiz kerak kelingki endi google platformasini tasavvur qiladigan bo'lsak bir kunda minglab millionlab va milliardlab insonlar o'zlarining shaxsiy akkauntlariga kirishga harakat qilishadi siz nima deb o'ylaysiz bu vaziyatda har bir insonning login va parollarini tekshirish uchun alohida bir qandaydir algoritmlardan foydalaniladimi yoki bo'lmasa bitta funksiya barcha joylarda login, istelgen, istelgen login xan, va parolni tekshirish uchun javob beradimi ha albatta to'g'ri topdingiz bitta funksiya barcha holatlarda istalgan dunyoning istalgan nuqtasidan kirgan foydalanuvchilar uchun login va parollarni tekshirib berish uchun xizmat qiladi biz ham kelgusi darsimizda funksiyalar yozishni boshlaymiz va ushbu funksiyalarimiz ma'lum bir ishni amalga oshiradigan bo'ladi va bitta funksiyani yozamiz va turli xil holatlarda qo'llab kodlarni takrorlashdan qochishni boshlaymiz shu vaziyatgacha biz takrorlashdan umuman qo'rqmadik bir nechta kodlarni qayta qayta takrorlab keldik lekin endi ayni vaqti takrorlashdan qochishimiz kerak dasturlashda shunday oltin qoida bor don't repeat yourself o'zing uchun qayta takrorlama albatta har qanday narsani qayta takrorlamaslikning iloji bormi albatta uni takrorlamaslik kerak va bitta yozilgan funksiyadan yoki qandaydir algoritmlardan shunga o'xshash narsalardan foydalanish kerak biz ham hayotimizni yengillashtirishda davom etamiz va funksiyalarni o'rganishni boshlaymiz kelgusi darsimizda ko'rishguncha <laughs>